Hamage, assalamu alaikum azizlar. Kanalımga hoş gelibsiz. Va'da berganimdek, bugün biz sizler bilan yordamchi fe'llarning turlari haqida gaplashamiz. O'tgan darslarimizda, ya'ni grammatika qismida biz sizler bilan aynan fe'llar mavzusini boshlab olgandik. Umuman olganda, har qanday tilni, ayniqsa ingliz tilini o'rganishni boshlaganimizda, biz uni fe'llar mavzusidan boshlashimiz kerak. Chunki har qanday tilda biz o'z ish harakatlarimiz, faoliyatimizni ifodalash uchun aynan mana shu fe'llarni ishlatamiz. Va esingizda bo'lsa, ingliz tilida fe'llar juda ham ko'p degandim. Bu har qanday tilda ham shunday bo'lsa kerak. Va e'tibor bersangiz, mana shu fe'llar mavzusini o'rganishni boshlaganimizda azizlar, biz ularni aynan mana shu ikki guruhga bo'lib o'rganishimiz shart degandim. To'g'rimi? Ya'ni main, asosiy yoki mustaqil fe'llar. Ikkinchi guruhimiz esa auxiliaries, ya'ni yordamchi fe'llar. Yordamchi fe'llar soni atiga 5 tagina. To do, to be, to have, will va models, ya'ni modal fe'llar. Va mana shu 5 ta yordamchi fe'limizdan 3 tasi asosiy fe'l, ya'ni mustaqil fe'l bo'la oladi degandik. Bular to do, to be, to have. Nima sababdan? Chunki bularning mustaqil ma'nolari bor va ular mustaqil harakat qila olishadi. Shu sababli biz ularni mustaqil fe'l sifatida ishlatishimiz mumkin. Ya'ni fe'l mustaqil fe'l bo'la olish uchun o'zining ma'nosiga ega bo'lishi kerak, mustaqil harakatlana olishi kerak. Lekin yordamchi fe'llar esa unday qila olmaydilar. Ular faqatgina biz qaysi zamonda gapiryapmiz, ish harakati qanday bajarildi, necha marta bajarildi, davom etdimi, bir nuqtada sodir bo'ldimi, umuman qay tariqa bajarildi, mana shuni ifodalash uchun ishlatiladi. Va ulardan biz birinchi bo'lib to do fe'lini ko'rib chiqamiz. Mana bu yerga e'tibor bersangiz, aynan mana shu to do, qilmoq, bajarmoq fe'lini yozib chiqdim. Ya'ni mana bu so'zlarga e'tibor bering. Present, past, future. Present o'zbek tiliga hozirgi zamon deb tarjima qilinadi. Ya'ni umuman present bu hozirgi. Past o'tgan, ya'ni o'tgan zamon. Future kelasi zamon, ya'ni kelajakda o'tiladigan, kelajakni bildiradigan zamon. Xo'sh, to do, qilmoq, bajarmoq fe'lining necha xil turi bor? Umuman qanday ko'rinishlari bor? Keling birgalikda ko'rib chiqamiz. Buni ko'rib chiqish uchun eng avvalo men mana bu olmoshlarimizni yozib chiqdim. Biz ularni siz bilan avvalgi darslarimizda ko'rib chiqqanmiz. Va mana bu yerda e'tibor bering. I, men, you, sen, siz, sizlar, we, biz, they, ular, he, u, she, u, it, u. Farq esingizdami? He, u, o'g'il bola, she, u, qiz bola, it, u, jonsiz narsa yoki hayvonlar uchun ishlatiladi. Demak, present, hozirgi zamonda mana shu to do, qilmoq, bajarmoq fe'lining ikki xil shakli bor ekan. Ya'ni I, men, you, sen, siz, sizlar, we, biz, they, ular uchun do shakli bor ekan. U, ya'ni uchinchi shaxs birlikda uchun esa biz does shaklini ishlatar ekanmiz. Do, does. I do, you do, we do, they do, he does, she does, it does. Juda oson. Yodlab olish ham juda ham oson. Past o'tgan zamonda esa atiga bittagina shakli bor ekan. Ya'ni ko'rib turganingizdek did. Did. I did, you did, she did, he did, we did, they did, it did. Juda ham oson, to'g'rimi? Va keyingisi future, kelasi zamon uchun esa mana bu yerda e'tibor bering, will do. Ya'ni
Mana bu will faqatgina kelasi zamonni ifodalash uchun ishlatiladi. Ya'ni siz kelasi zamonda biror narsa demoqchi bo'lsangiz, albatta mana bu willni ishlatib, undan keyin siz uchun kerakli bo'ladigan fe'lni ishlatishingiz kerak. Misol uchun men nimadir qilaman, men uyga vazifamni qilaman deydigan bo'lsangiz, I do my homework deysiz. Uyga vazifamni bajarib bo'ldim, qildim deydigan bo'lsangiz, I did my homework deysiz. Lekin uyga vazifamni qilaman, bajaraman demoqchi bo'lsangiz, I will do my homework deyishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni qilaman kelasi zamonni bildirish uchun va qilmoq deyish uchun, ya'ni will do deyish kerak bo'ladi azizlar. Mana buni, ya'ni mana bu shakllarni albatta yodlab oling. Ular sizga juda ham lozim bo'ladi azizlar. O'ylaymanki, mana shu kichkinagina mavzuimiz sizlarga tushunarli bo'ldi. Savollaringiz bo'lsa, biror narsa esimdan chiqib qolgan bo'lsa, albatta izohlarda yozib qoldiring. Ko'rishguncha omon bo'ling. Goodbye.